Muvaffaqiyat, baxt hech qachon ota-onalarini yuzlarini yerga qaratib qo'ymasin. Buxoro xalqi shunaqaki, hamisha milliy urf-odatlarini saqlab keladi. Men buni sizga garantiya berishim mumkin, chunki Amerikada aynan buxoroliklarni juda ham katta community ham jamiyati bor. O'shalarda biz ko'proq to'ylar o'tkazamiz, ishlaymiz. Ular hamisha Amerikada yashaydimi, Afrikadami, Buyuk Britaniyadami? O'z urf-odatlarini saqlab kelishga harakat qiladi. Mana shu urf-odatlarni siz ham saqlab keling. Farzandlaringizga, nevara, chevara, evaralaringizga albatta yetkizing. Hech qachon kam bo'lmanglar, ota-onalarni yuzini yerga qaratmanglar. Duosini maksimal darajada ko'proq olinglar va Buxoro kino fondini ko'paytiringlar. Minimum 9 oydan keyin xudo xolasa Hasan, Husan, xursand bo'lsin. Hurmatli mehmonlar, barchaga katta rahmat. Xudo xolasa 9 oy va 9 kundan keyin Mohinani va Amirbekni beshik to'ylarida ko'rishganda, ko'rishguncha. Rahmat, tashakkur. Qarsanglar bo'lsin.